azizim xudoga shukr, tinchman new yorkda istiqomat qilmoqdaman oilam bilan birga qaysi dunyoning qayeriga borsam o'sha o'ng kuchlar meni taqib qilishdi hozirgacha mana nechi yoshga kirgan bo'lsam 50-60 yil ta'qibda yurdim zig'irchalik gunohim yo'q ammo eng taqibsiz yurgan joyim mana shu new york bo'lyapti rohat yashayapman endi hozir yashayotganim mana oilam e, mukarramxon bilan e, barobar istiqomat qilib turibmiz bu kishi e, kimyo e, ilmlari injeneri e, doktor xo'sh kichkina qizim e, yildiz bo'tako'z e, verjiniyada o'tiradi e, student e, katta qizim sevim verjini nimada new Jerseyda o'tiradi bola chaqasi bilan xo'sh jiyanim bor pensilvaniyada professor muso Sinim hanipaxon madinada boshqa jiyanlarim ham madina ayo shu taraflarda qarindosh urug'im shundan iborat azizim vatan bu hayot degan so'z vatandan ayrilgan odam shu baliq suvdan ayrilgandek o'lim e, degan so'z ammo vatanda turib ham agar vatanni muhabbatini bilmasdan qadrini qiymatini bilmay yashayotgan odam bo'lsa u ham e, ma'nan o'lgan odam isob bo'ladi tashqaridagi odamlar ham ma'nan ham jismonan o'lik bo'ladi inson vatan muhabbati bilan milliy tuyg'u bilan ulusi bilan yashaydi inson insonning insonligi saqlanib turadi mana shu vatan muhabbatida qachonki vatan muhabbati bo'lmasa ona tilni yaxshi bilmasa o'tmishimizni tariximizni kulturimizdan bebahra odam u odam dunyoning eng qoloq insoni eng kambag'al odami hisoblanadi bizni tilimiz adabiyotimiz qaysi imloda bo'lishidan qat'iy nazar u tillar alibbalar bir vosita o'sha şey, o'shalarni mutolaa qilib tilimizni yaxshi bilishimiz kerak yuz til bilgan bo'lsak ham o'z tilimizga g'aflat qilmasligimiz kerak bu o'rinda o'sha şey abdurahmon boboni sofiya abdurahmon boboni gapini eslab o'tmoqchiman pdedi bir afg'on mutasavif shoiri shunday dedi yuzta til bilsangiz ham o'z ona tilingizga g'aflat qilmang dedi. insonning sharafi o'zini tili bilan tilini yo'qotgan odam millatini yo'qotadi millatini yo'qotgan odam dunyoda baxtli saodatli bo'lolmaydi chunki boshqa millatdan ham bo'lolmay qoladi o'zini millatidan ham ayrilib qolgan bir arosatda qolgan odam bo'lib qoladi uning uchun biz ona tilimizni yaxshi bilishimiz kerak masalan bir ıı,

xo'sh mana shu arablar o'zi ham vatanni yaxshi ko'radi dunyodagi boshqa yevropadagi boshqa butun millatlar vatanini tilini yaxshi ko'radi qaysi millatiki tilini vatanini yaxshi ko'rmasa u demak malaz odam bo'ladi ya'ni uni odamiyligi hisobga kirmaydi inson inson bo'ladi ulusini g'amini yesa xalqni g'amxo'ri bo'lsa o'sha odam odam bo'ladi ulug' Ee, babamız, dídèl -ler, dídèl -ler ki, ki, e, bobomiz navoiy hazratlari ki kimiki el g'amidin g'ami yo'q ani demagil odamiy deydilar ani demagil odamiy el g'amidin e, g'ami bo'lmasa uni odam hisoblamagin e, deydilar demakki ho kichik bo'laylik xotta katta bo'laylik illo el ulugsimizning e, o'sishi uni obro' izzatli bo'lishi buyuk xalqimiz o'zbek xalqining yurtimiz o'zbekistonning baxtu saodatini tilab shunga bir zig'irdak kichkinacha e, bir yordam bo'lsa ham qilib vatan manga uni bermadi buni bermadi o'rniga vatan bizga nima vatanga biz nima berdik degan mas'uliyat bilan yashashimiz kerak yigitlik shunda xo'sh hamiyat shunda mana gazeta chiqarishibdi mana shu polvon ukalarimiz sog' bo'lsinlar uh, bularni yoniga kirishimiz kerak bularni safiga kirib biz ham bir sharafli odam bo'lishimiz kerak bularga ma'naviy moddiy qo'limizdan kelgancha yordam qilishimiz kerak mana shu gazeta vatandosh gazetasi orqali tilimizni kuchaytirishimiz kerak dunyodan xabar topishimiz kerak vatanimizdagi vatanimizdan xabar olib turishimiz kerak shu gazeta orqali xo'sh adabiyotimizni kuchaytirib turishimiz kerak bunday yaxshi fursatni qo'ldan bermaylik azizlar agar biz g'aflatda qolsak shu gazeta agar to'xtab qolsa yolg'iz bu yosh ukalarimiz e, e, mana shunga tashabbus ko'rsatib gazeta chiqarayotganlar ma'yus bo'libgina qolmaydi biz ham ma'yus bo'lamiz qo'ying ma'yuslikni sharmandagarchilik boshqa millatlar hammasida beshta o'ntadan gazetani chiqarib shuni eplab turgan bo'lsau bitta gazeta chiqarib qolygan bo'lsa shu shunichqa chiqargan bo'lsaku shuni ham bir yordam qilib o'qib bularga hafsala berib g'ayratiga g'ayrat qo'shib ha degan tuyaga mador bo'lib turolmasak ayb emasmi birodarlar uyg'oning uyg'oning yordam qiling yolg'iz uch nonushta qilish bilan yolg'iz uxlash bilan kifoya qilmaydi insonni o'ziga ko'ra fazilatlari fazilatlari bo'lishi kerak hammamiz fazilatli odam bo'laylik ona vatan mehri bilan ulug'imizning muhabbati bilan yashaylik birodarlar faqat yeyish ichishu uxlash kifoya qilmaydi uyg'oning uyg'oning bu yaxshi fursatni qo'ldan bermang aziz vatandoshlarim meni sizlardan iltimosim shu